Hop, bu qismda biz linear layout haqida gaplashamiz. Ya'ni oldingi darsimizda biz relative layout haqida gaplashgan edik va oldingi darslarda aytib o'tgandek, bu mavzu va keyingi mavzularda shu layoutlar haqida ozgina gaplashib, batafsil to'xtalib o'tamiz. Endi hozir linear layout o'zi nima degan savolga javob topishga harakat qilamiz. Linear layout o'zi aytib turgandek, barcha elementlar bir chiziqda, bitta liniyada tashkil topgan bo'ladi. Eng sodda, eng ko'p ishlatiladigan, eng qulay desa ham bo'ladi, ba'zi bir layout dizaynlarida, ya'ni qayoqda ishlatishga keyin bog'liq, masalan, o'sha yasayotgan loyiha API'larning ichida qayoqda ishlatayotganligiga bog'liq, masalan, lekin linear layout hozirda eng ko'p ishlatiladigan layoutlar turiga kiradi. Umuman olganda linear layoutda elementlar ikki xil ko'rinishda turadi, ya'ni orientationiga bog'liq. Bu nima degani? Bu uni orientationi, ya'ni turishi gorizontalnimi, vertikalnimi, shunisiga bog'liq umuman olganda. Hozir buni ko'rishimiz mumkin. Unda ham o'zini bir ikki xususiyatlari mavjud. Uni ham ko'ramiz. Relative layout mavzusini ko'rmagan o'quvchilar uchun relative layout 31-darsni ko'rishni maslahat beramiz. Xo'p, videoga like bosishni unutmanglar. Unda biz boshladik. Xo'p, mana ahamiyat berayotgan bo'lsanglar, umuman ikkita batn yonma-yon, ya'ni gorizontalni joylashgan. Umuman defaultning linear layout ma'lumotlarni gorizontalni ko'rinishda oladi, ya'ni hozir biz unga masalan Android orientation vertical berib qo'ysak, ko'rib turganimizdek, ikkita batnimiz vertikalni holga keldi. Agar buni olib tashlasak, gorizontalni turadi. Defaultning gorizontalni deb olsak ham bo'ladi. Umuman linear layoutda birinchi eng ko'p, majburan ishlatilishi kerak bo'lgan xususiyatlardan biri shu Android orientation, ya'ni vertikalni yoki gorizontalni turishi. Endi undan keyin linear layoutda o'zi ko'p unaqa xususiyatlari yo'q, ya'ni juda sodda ma'lumotlarni, ya'ni elementlarni ketma-ket yoki gorizontalni ko'rinishda joylashtirish uchun umuman ishlatiladi. Xo'p, endi bunda Android orientation vertikal gorizontalni variantlarini ko'rdik. Undan keyin bizda Android gravity degan tushuncha bor. Buni bu yerga bersa ham bo'ladi. Android layout gravity bor va gravity bor. Bu masalan center desa, elementlarimiz centerda joylashadi, ya'ni central gorizontalni bor bunda, central vertikal bor. Ko'rinishi, undan tashqari barcha xususiyatlarni ko'rib tursa bo'ladi. Right, ya'ni o'ng tomondan joylashishi mumkin, chap tomondan joylashishi mumkin. Umuman har xil ko'rinishda qo'llaniladi. Hozir fill vertikal degan element uncha qo'llanilmaydi. Umuman bu eski, menimcha adashmasam bo'lsa kerak. Aniq bilmadim, chunki ishlatib ko'rmaganman. Endi undan tashqari gravity tushungan bo'lsa, juda oddiy, masalan, aytgan joyimizda joylashtirish uchun qo'llasak ham bo'ladi. Layout gravity bor, u ham xuddi shu ishlarni amalga oshiradi. Xo'p, umuman olganda gravity ni ham yozib qo'ysak bo'ladi. Layout gravity layout uchun ishlaydi. Hozir bu linear layoutda gravity faqat layout gravity emas, gravity qismi ishlaydi. Endi undan tashqari yana eng ko'p ishlatiladiganlaridan bu Android layout weight degan tushuncha bor. Bunga masalan son bersa bo'ladi. Bu umumiy layoutimizni, ya'ni linear layoutimizni qismlarga ajratgan holda ilovamizni egallaydi, ya'ni elementimiz egallaydi. Masalan, layout weight ikki qismi, mana ekranni 3 ga bo'ladi va 3 ga bo'lib, bittasiga 2, bittasiga 1 berib qo'ysa, mana umuman ko'rib turganingizdek har xil, masalan 1 bersa bo'ladi. Umuman ekranimizni ikki qismga ajratadi va o'shandan proporsiya olishga harakat qiladi.
Hop, masalan, hozir bu gorizontalniy ko'rinishda ham xuddi shunaqa bo'ladi. Mana ko'rib turganinglardek, ekran ikkiga bo'linadi, vertikalniyda yozib qo'ysa bo'ladi, horizontal. Mana bu umuman ekranni qismlarga ajratgan holda shu maydonni egallashga harakat qiladi layout vekt. Endi undan keyin bizda oxirgi element xususiyatimiz bor. Bu Android vekt. Buni birinchi navbatda Android Linearlayout o'ziga beramiz. Vekt so'm, ya'ni bu boyagi layout vektda boshqacharoq ko'rinishi, ya'ni bunda biz aynan ekranni nechiga bo'lish kerakligini aytamiz. Ya'ni bu masalan 5 ta va bunga Android layout vekt 1 ta. Shu 5 ga bo'lingan qismini bir o'lchamdagi maydoniga egalik qiladi. Mana endi hozir bundan biz 5 ta yasasak, ko'rib turganinglardek ketdi, mana 5 ta yasadi va har biriga birdan berib chiqsa, butun ekran qoplanishi kerak. Buni hozir nega aynan bu xususiyatlarni o'tamiz degan savollar chiqishi mumkin. Nega aynan hozir bular bilan biz hech bo'lmaganda yuzaki tanishib ketsak, keyingi ilovalarimizda, umuman ishlatayotgan paytlarimizda hech qanaqa tushuntirishlarsiz bemalol kod yozamiz va buni oldingi dars o'tganimiz hisobida uni yanada yaxshiroq ko'rib, haqiqiy loyihada hozir mana 5 ta battanni joylashtirdi, bizga bundan nima naf deyishinglar ham mumkin. Umuman olganda, buni ishlatib ko'rish uchun shunaqa kichkinaroq mashq qilsa ham bo'ladi, tanlaganmiz.